salom <speaking> bu texn her два degan retseptor bor beshga bir bilan aralashtirmaydi ko'rsatishyaptiyat bunday bo'ladi ularda qanaqa orz kelishingizdan oldin <iendo> har xil rak haqida документальный yoki ну образовательный kinolarn ko'rib ko'rganni harakat qildim anaqa bilishim bo'yicha birinchi paydo bo'ladigan опухохль o'sha опухоль nima deyiladi o'sma uh, uh, o'sma u undan keyin paydo bo'ladigan metastazalar deb xullas odam o'lishi o'lishning olish ehtimoli ko'proq ekana ha и в целом uh, uh, mana masalan oddiy odam unga rak опухоль deyishganda просто ana shu narsa o'sma uh, kattalashgani uchun odamni кровоток ya'ni qon oqimini ezgani uchun o'lib qoladi deb o'ylaydida aslida buni ishlash prinsipi воshe boshqacha shekilli ishlash prinsipi ham boshqacha и rakni kelib chiqishi ham umuman olib qaraganda biz o'ylaganchalik emas hamma onkologga birinchi beradigan savoli rak nimadan kelib chiqadi yoki mana aytaylik onkolog hamma rakni nimagadir bitta katta onkologiyaga tiqishgan chunki kelib chiqishi ozmi ko'pmi bir xil bo'lganligi uchun lekin rak organdan organga o'tganda umuman boshqacha boshqacha kartina beradi aytaylik o'sha metastazdan o'ldiradigan rak bu aytaylik ichak raki yoki yoki o'pka raki bular metastazdan o'ldiradigan raklar lekin o'zidan uz, o'zi to'g'ridan to'g'ri o'ldiradigan raklar ham juda ko'p misol uchun oshqozon osti bezi raki o'zi metastazi bu o'sha o'smadan yana ajralib chiqqan yangi rak koloniyasi to'g'rimi ha o'sha o'sma kattaygan sari u hamma yoqda mana bu gangsterga o'xshab hamma yoqni bosib olishga harakat qiladi kichkina pistoletlari ham bilan kichkina pistoletlari bilan va qon qon tomir orqali limfa orqali ba'zi holatlarda prosta bo'shliqqa chiqib tushib aytaylik qorin bo'shlig'ida bo'ladigan bo'lsa prosta qorin bo'shlig'iga tushib paydo bo'ladida o'sha yerda yangi koloniya hosil qiladi va to'xtovsiz ko'payadi odamlarda odamlarni o'zi hujayrasi ellik mana bitta kletkasi ellik oltitaga ellik oltita ellik olti marta ko'payishi mumkin deb eshitgundim eksperiment bo'yicha rak saratonni kletkalari chegarasi yo'q ko'payib ketaveradi ha ular ularda oxiri yo'q chunki ularda to'xta digan mexanizm yo'q то есть hamma hujayralarda har xil lekin o'sha ellik oltita teoriyani ushlab o'ishani davom ettiradigan bo'lsak Uh, uh, undan keyin aytadi bo'ldi qori aka siz bizga yaxshi xizmat qildingiz zo'r hujayra bo'ldingiz endi sizga uh, sizni pensiyaga chiqadigan vaqtingiz keldi deydida mm -hmm. o'sha hujayra o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi apoptozga uchraydi mm -hmm. rak hujayrasida unaqa narsa yo'q u to'xtovsiz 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 bo'linib ketaveradi o'zi mana odam rak bilan kasal bo'lganda mana masalan spid immunitetni pasaytiradi и любoй bitta kasallikdan keyin kasallikka chalinsa уже uni davolay davoloolmay organizm odam o'lib ketadi to'g'rimi a <con> rak mana <con shu o'smasi aynan qanaqa jarayon deb odamni o'ldiradi nimani hisobiga nimani hisobiga odam o'ladi rakda odamni o'lishi eng oxiri bu aytyapmanu o'sha organdan organga bu qattiq farq qiladi lekin eng oxiri bu o'sha rak mana aytaylik mana shuncha katta rak bo'lsa buni atrofida qon tomir keladi va rak o'sha mana bu ə, to'p deydigan bo'lsak to'pni ustiga qurilib ketaveradi o'rtasiga bo'lsa qon kelmaydi qon kelmagandan keyin o'rtasi u o'lishni boshlaydi o'sha o'rtasi o'lgandan keyin bir kun mana bu qobiq yoriladi va mana bu gangster o'lgan uje gangsterchalar butun qonga tarqaladi mm -hmm. endi o'ylang mana shuncha o'lik hujayralar butun qon tomirlari bo'yicha aylanib yursa bu juda qattiq intoksikatsiya beradi mm -hmm. va shuni hisobiga odam sekin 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 o'lib boradi rakni oxirgi bosqichlarida o'nga bir teoriya bor beshga bir bilan aralashtir o'nga bir teoriya bu demak hujayraga sog'lom hujayralarga bir bir dona oziq berilsa aytaylik bir kilo shakar berilsa mm -hmm. yegan shakaringizni o'shani o'n kilosi rak hujayrasiga ketadi mm -hmm. ya'ni butun organizm o'sha hamma resurslarini rakni boqishga sarflaydi <sá> hmm. shuni hisobiga ya'ni organizm ichida bitta бездельник e, anaqa bir guruh bir guruh бездельникlar ko'payib ketadi ularni boqish kerak bo'ladi lekin ular uh, organizmga hechnima bermaydi hmm. и organizm слишком ko'p anaqa kletkalarni boqishga majbur bo'lgani uchun истощение ya'ni charchab ketib charchab ketib odam halok bo'ladi ha keling ozgina boshqacharoq qilib bir jaydari uh -huh. to'por tilda tushuntiray bitta to'quv fabrikasi to'quv fabrikasida aytaylik to'rt yuzta ishchi to'qish bilan shug'ullanadi to'rt yuzta ishchi to'qish bilan shug'ullansa o'sha ishchini o'sha yoshga yetib shug'ullanishi uchun aytaylik yigirma yil kerak u tug'iladi katta bo'ladi bilim oladi malaka oladi ko'nikma oladi odamlar bilan gaplashishni o'rganadi va undan keyin ishchi bo'lib ishlaydi rak hujayrasi u a katta bo'lishga anovi o'qishga o'zini rivojlantirishga hamma yoqqa katta qilib tupurib qo'ygan boshliqni jiyani boshliqni jiyaniyu faqat <laughs> <laughs> upoy boshliqni jiyanida g'irt klassika klassika g'irt gangster u besh yoshga yetganda bo'ldi men to'quvchiman deb kirib to'quvchilik sexiga ishni boshlaydi endi agar to'rt yuzta to'quvchidan bittasi mana shunaqa бездельник bo'lsa rahbarni jiyanida qo'yaver ishlasa ishlabdi deb ish davom etaveradi a bu gangster bitta o'zi ishlamaydida bitta o'zi bo'lgandan keyin ikkiga bo'linadi to'rtga bo'linadi ulardan ancha tezroq ya'ni ular yigirma yilda yetilsa yigirma bir yilda yetilsa bu har bir kunda har bir soatda ko'payib borganligi uchun anavi to'rt yuzta ishchini keyin rahbar сокращение qilib o'zini jiyanini o'sha to'rt yuzta ishchini almashtirib qo'yadi o'zini jiyanini o'rtoqlarini ha ha o'sha o'rtoqlarini mm -hmm. bir to'da бездельникlar shaykasi o'sha to'rt yuzta ishchini o'rnini oladida ular ishlashni bilmaydi tashkilot o'ladi tashkilot o'ladi xuddi shu organizmda xud ham xuddi shunaqa ya'ni hali o'zini funksiyasini bajara olmaydigan hujayra normal hujayrani o'rnini oladida uni unga kelayotgan qon hamma oziq ovqat hamma narsani yeydida ularni sekin sekin chiqarib qisib chiqara boshlaydi va shuni hisobiga o'sha qaysi organda bo'lishiga qarab turib o'sha organna yetishmovchiligi kelib chiqadi mana man qaysidir videoda ko'rgundim o'zi kletkalar sog'liq kletkalar bo'lingan paytda qaysidir biri mutatsiya bilan bo'linadi i ana shu mutatsiyali kletkalar ko'payib ketsa uni ham sha rak deb hisoblasa bo'ladi и undan tashqari mana organizm qancha katta bo'lsa uni ichida kletkalar shuncha ko'pku demak organizm qancha katta bo'lsa uni ichida rak paydo bo'lishining ehtimoli shuncha ko'p bo'lishi kerak chunki bu organizmdagi xatoku Mm -hmm. mm -hmm. to'g'rimi rak paydo bo'lishi demak tashkilot organizm qancha katta bo'lsa uni ichida xato paydo bo'lishining ehtimoli ham shuncha katta bo'lishi kerak xuddi shunday lekin qaysidir statistika bo'yicha shu yaqinda ko'rgundim eng ko'p rak kasalligi chalinadigan organizmlar ellik foiz mana butun populyatsiyasini aholisini ellik foizi bu sichqonlar keyin kuchuklarni yigirma besh foizi rakka chalinarkan odamlarni yigirma foizi rakka chalinarkan и eng kami poчти umuman chalinmaydigan bu fillar bilan kitlar kitlar ekan lekin ular qaytangi eng katta organizmku e, <laughs> ha e, ichida qaysidir genom gen bor ekan p ellik uch degan anti onkologik genommi shunaqa p ellik uch bu oqsil раз o'ziz boshladingiz men bu temaga kirmoqchi emasdim og'irroq tema p ellik uch bu hujayrani apoptoziga javobgar oqsil hisoblanadi ya'ni jay darajasiga apoptoz nima u apoptoz hujayrani o'limiga o'sha tizimli o'limiga javobgar oqsil hisoblanadi endi eshitganmisiz har bitta organizmda там besh mingga yaqin besh mingga yaqin rak saraton hujayralari bo'ladiyu lekin organizm o'zi buni kunlik hayotida yengib o'tadi biz buni sezmaymiz ham degan bu rost chunki o'zi bu narsa nimadan kelib chiqadi o'sha gendagi izyon bresh o'sha gendagi qandaydir buzilishdan kelib chiqadi rak umuman olib qaraganda lekin o'sha gendagi buzilishni organizmni o'zi mitoz davrida mitoz bu a, a, hujayrani bo'linish sikli hujayrani bo'linish siklida to'rtta joyida to'xtatib to'rtta joyida to'liq tekshiruvdan o'tkazadi hmm. ya'ni birinchisi bu g nol fazasi deyiladi hujayra нормальный yashab katta bo'lib там ovqatlanib o'zini ishini bajarib aytaylik qaysidir absurdroq bir hujayrani aytaylik чтобы esda qolsin aytaylik sut bezi hujayrasida hmm. o'zi sut ishlab chiqarib там shunaqa qilib yashab turgan paytida birinchi signal paydo bo'ladi ya'ni o'sha sik nol degan oqsil hamma yoqni tekshiradi tekshirib o nima gap akalar bizda hammayoq yaxshimi ha yaxshi qani genomingizni bir ko'rsating deydida mitoxondriya degan bitta tashkilot bor mitoxondriya bu o'sha ribosoma kechasi ribosoma bu o'sha Uh, asosan dnk rnk bilan ishlaydigan uh, tashkilot o'sha ribosomaga aytadi bir tekshirib bering aka hamma yo' ekan o'ruslar aytgandek bir ushlab diagnoz qo'yib bering a ha ko'rganmisiz o'sha прикol o'sha pриколni ko'rmaganman hali ko'rsataman yolg'on gapirmayman deb keldim qaysidir bir savolga javob berish meni qanaqadir noto'g'ri pozitsiyaga qo'yadigan bo'lsa o'tkazib yuboraman ho'p shuning uchun o'sha ribasomada shundoq tekshirib beradida genni ha hammasi bir biriga mos mana vu matritsaga o'sha boshlang'ich bizni arxivdagi kopiyalarimizga mos ekan давайте ketdik p o'n oltini aktivlashtiringlar desa p o'n olti rb degan gen bor retinoblastoma ə, geni o'shanga aytadi bo'ldi зеленый свет ha bo'ldi bo'lmasa bo'linishga bo tayyorgarlikni boshlaymiz deydida de, keyin bo'linishga tayyorgarlik boshlanadi o'sha bo'linishga tayyorgarlik boshlanganda bu g bir fazadan s fazaga e, s fazaga biz biza takasaltang rahbarni jiyaniga hamma olib kelib beryapti mana mana ovqatlarim bu bu o'sha saraton kletkasi bu o'sha takasaltang haligi ishlashni bilmaydigan u o'tiradi hech narsa qilmaydi faqat birovni ovqatini yeb birovni kursitib o'tiradiyu birovni ishini qilmaydi jabbaxat jabbaa jabbahat точно keyingisini keyingisini o'tkazinda keyin jip So, yani, mm -hmm. g mm -hmm. mm -hmm. bir fazasida o'sha ko'ryapsizmi mana o'sha retinoblastoma oqsili degani unga mana mana shuncha genlar ta'sir qilishi kerakki u keyingi bosqichga o'tkazish kerak ko'ryapsizmi bir ikki uch xullas bir yigirmadan ortiqcha instansiya o'zini dabrosini berish kerak uni dabrosi o'sha kinazani attestatsiya attestatsiya o'sha kinazalarni aktivatsiya qiladigan genlar hisoblanadi undan keyin i dвa f trer i dva f geni nimani g ikkidan уже именно bo'linishga kelayotgan paytida ye ikkisi genini aktivatsiya qiladida bo'ldi bu yog'i hamma yoq tekis ekan biz уже uchinchi marta tekshiryapmiz hammayoq normalni hujayra bo'linaversin keyin oxirida anavi r bo'linish g'alviri paydo bo'lgan paytda o'sha уже nimani dnkni ikkiga bo'lishdi uni tekshirishdi haligi boshdagi dnkga to'g'ri kelyaptimi yo'qmi o'sha narsadan keyin o'sha o'sha yerda ham veritino tekshiruvi bor g'alvir g'altak g'alvir tekshiruvi deydi o'sha hamma genlarni bir biriga mosligini ko'radida keyin aytadi bo'ldi bo'linishga tayyormiz bo'linglar zеленый siгnаl har bitta etapda taxminan mana shuncha agar bundan ko'p bo'lmasa tekshirish etaplari bor ya'ni mana shuncha enzim aktivatsiya qilinishi endi ko'rasizmi bu haligi har kuni sizda menda hammada rak hujayrasi paydo bo'ladiyu lekin qaysidir joyda imtihondan o'tmasdan u rak hujayrasi o'lib ketaveradi shuning hmm. e, uchun yoshlarda deyarli rak bo'lmaydi hmm. endi bu narsa davom etaverganiga etaverganiga aytavergan endi odam yashaydiyu to'xtovsiz yashaydi o'zi bizni organizmimiz qirq qirq yilga yashashga mo'ljallangan bunday olib qarasak hozir просто yaxshi rivojlanganimiz uchun ko'p yashayapmiz o'sha qirq yoshdan keyin уже sekin o'zi yirtqichlar yeb ketishi kerak edi qirq yoshdan keyin ha shuning uchunbizni belimiz og'riydi gemorrоyimiz chiqadi <sharp> ovchi bo'lolmasdik bol qirqdan keyin <sharp> yo'q o'zi genetik informatsiyani biz уже berib bo'lgan bo'lishimiz kerak ya'ni mm -hmm. har bitta tirik hujayra k mana shu bola oji hosil bo'lib bo'lgan <laughs> va siz o'zigizni biologik funksiyangizni bajarib bo'lgan qiladigangizni qilib bo'lgansiz qiladiganinizni qilib bo'lganligingiz uchun уже bo'ldi siz kerak emas bilasiz va mana shu mexanizmni hammasida to'rovida ham qayerdadir bresh bo'lishi kerak qayerdadir hmm. e, hammasi там pora beribmi bir narsa qilib haligi gangster hamma joydan o'tib ketgan bo'lishi kerak hmm. o'shandagina bizda rak paydo bo'ladi hmm. korrupsiya boshlangan paytda organizmda hmm. korrupsiya o'zi o'sha katta korrupsiya ellik yoshdan keyin boshlanadi bizda o'rtacha rak bilan kasallangan bemorlar где то ellik oltmish yoshdan bu demak e, rak kasalligi u e, birinchi odamlarda ham bo'lishi buluş... bo'lganmi yoki bu bo, mana hozirgi uh, zamonaviy faktorlarni ostida qolganimiz uchun paydo bo'ladigan narsami то есть mana hozir aytyapsiz qirqdan uh, keyin ужe mm -hmm. qiladiganimizni qilib bo'lganimizda sekin sekin ужe uh, tabiatga mm -hmm. qaytishimiz kerak payti bo'lganda uh, mana shu organizm korrupsiyaga duch keladi rak paydo bo'ladi demak u narsa tabiat bilan o'ylangan narsa desak bo'ladimi ya'ni reja qilingan narsa desak bo'ladimi rakki yoki endi zamonaviy paytda paydo bo'lganmi bolalar raki ham bor bu imenno o'sha embrionda rivojlanayotgan paytda qaysidir genda xatolik ketganligi uchun yosh bolalarda ham rak bo'ladi misrda demak ikki ming yil oldin sut bezini olib tashlash uchun manaqa maxsus instrumentlar bo'lgan o'roqni ikkita o'roqni bunday qo'yib qo'yilganda то есть olib tashlashgan ya'ni o'sha paytda ham rak bo'lgan rak har doim bo'lib kelgan faqat u paytda uni davolash qanaqaligini bilmasdi lekin umuman olib qaraganda rak bu yoshi katta odamlarni kasalligi ya'ni o'zbekistonda har yuz ming aholiga yetmish to'qqizu bitta rak to'g'ri keladi endi buni nima bilandir solishtirish kerak bu kammi ko'pmi degani amerikada bu narsa har yuz mingga to'rt yuzta ularda ko'proq demang ularda ancha ko'p bilasizmi nimaga ekologiya ikkinchi yokiant ularda shu kasallikni topish usullari rivojlanganroqmi u ham ha endi yana sektor shans uchinchi variant harakat qiling <laughs> bo'pti <optikinem> qiynamayman hazillashdim <laughs> <laughs> o'zi ularda odamlar o'sha общество amerika jamiyati уже qari jamiyat hisoblanadi yevropada ham uch yuz uch yuz ellik to'rt yuz hisoblanadi chunki u yerda yoshi katta odamlar juda <laughs> ko'p o'zbekiston aholisi yosh <muchim> bizda amerikada baby boom aytaylik qirq beshinchi yildan keyin bo'lgan bo'lsa bizda baby boom saksoninchi to'qsoninchi yillarda bo'lgan ya'ni juda yam ko'p chaqaloqlar tug'ilishni boshlagan bu bir ikkinchisi juda yam ko'p chaqaloqlar o'lmagan <muchim> ya'ni bu oltmishinchi yillarda bitta baby boom bo'lgan keyin saksoninchi yillar brejnev davri saksoninchi yillarda hayot yaxshilangan ovqat sal ko'proq paydo bo'lgani uchun yana ikkinchi bab buvum bo'lgan uchinchi bab bm hozir e, ya'ni iqtisodiy holat yaxshilansa odam e, farzand ko'radi shuning e, uchun o'sha bizni aholimiz hali rakga chalinadigan aholi mendan o'n yosh katta odamlar bo'lsa kerak e, bu hali bizni o'n yil o'n besh yil kutyapti ya'ni mm -hmm. voy rak ko'payib ketyapti rak ko'payib ketyapti deyapmizu ha ko'payyapti lekin o'n yildan keyin bu keskin darajada ortadi mm -hmm, ya'ni bu tabiiy holat bu tabiiy holat chunki aholimiz ha, qarishni boshlaydi mm -hmm. hujayralarimiz yeah. korrupsiyalashadi ya'ni bu shu shunaqa desak bo'ladi tabiatni bir odamni qarish va o'ldirish uchun instrumenti tabiiy tabiiy holatni o'ldirish uchun tabiatni o'zini instrumenti ha hani... bizda nimagadir haligi shifokorlar odamlarni boqiy yashatadi degan tushuncha mm -hmm. bor o'lim statistikasi bilasizmi qanaqa yuz yil oldin ming yil oldin o'lim statistikasi yuz foiz edi mm hozir -hmm. o'lim statistikasi yuz foiz ya'ni yuz foiz tug'ilgan odam baribir o'ladi hech kim boqiy emas oddiy <laughs> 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 narsalar bu juda oddiy <laughs> yuz yildan keyin ham hali boqiylik eliksirini yaratishmasa odamlar o'ladi odamlar nimadandir o'lishi kerak va shu o'lish sababi saraton ya'ni professor семiглазов aytgan edi bu elliginchi yillarda hamma hamma saraton bilan og'riydi lekin hamma ham o'zini saratonigacha yashab yetib kela olmaydi ya'ni saraton bu qanaqadir baribir ana shu narsaga yetib borasiz yetib bormagan bo'lsangiz demak просто qanaqadir boshqa narsa deb o'tib ketdingizda boshqa narsadan o'lib ketdingiz qandli diabet gipertoniya gipertoniyavoy вот hozirgi bizda ai csb karbonated swee beverages haligi anaqa kola ha

birlamchi kartoshka anaqa kichkina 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 mm, kichkinaa ha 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 kattaroq bo'lishi uchun uni rivojlangani uchun modifikatsiya orqali ha tushunarli tushunarli raha bular odamlarni mana uh -huh. ah bu shirinliklar oxirida biz shunaqa bo'ladiki eng qiyin rakda davolash bu kamarbit ya'ni qo'shimcha kasallari borlar ya'ni rakni o'zi bo'lsa okay davolashni e bilamiz lekin rak plus saxrin diabet o'zi qiyinroq kesgan joyingiz yaxshi bitmaydi plyus o'zini qaysidir dorilarni ishlatolmaysiz <coughs> rak plus saxrin diabet плюс ожирение rak plus qandli diabet plus semizlik <coughs> bu u or organni o'ziga yetib borish qiyin <coughs> narkoz berish qiyin narkozdan chiqarish qiyin tushunasizmi mana bu hozirgi hayot tarzimiz bizni shunga olib keladiki agar rakdan o'lib ketmasak agar o'sha kasalliklardan o'lib ketmasak bizda rak paydo bo'lsa o'sha rakni ham davolash ancha qiyin bo'lib qoladi ya'ni amerika ikki minginchi yillarda bo'lar nima bo'lgan bo'lsa amerikada esingizda bormi balki shu stereotiplar ba'zilarda saqlangandir haligi amerikaliklar umuman olib qaraganda semiz faqat gamburger yeydi harakatlanmaydi bu narsalar ikki minginchi yil amerikasi uchun to'qsoninchi ikki mingnchi yil amerikasi uchun haqiqat <laughs> hozir ular ancha o'sha bularga qarab politikani o'zgartirishgan va ancha ozg'inlashishdi lekin bizda bu narsani hozircha hech kim e'tibor <laughs> bermayapti o'zimizda o'zimizda rivojlanyapti rakni davolash u qaysi paytda mana o'ziz aytdingiz misrda o'sha paytni o'zida уже aniqlab olishgan rak paydo bo'lishini kasallik borligini bilishgan lekin qanaqa davolashni bilishmagan bilishim bo'yicha henrietta lak degan ayolni birinchi marta o'sha rak kletkalarini olib olishganda haligi doktorga borgan u ayol qanaqadir выделения paydo bo'lishni boshlagan doktorga borgandan keyin doktor u kletkalarni o'sha nima deydi olgan xullas moddalarni и hamkasbiga yuborgandi yuborganda kletkalar hali o'lmagan yuborguncha keyin qarashsa bir nechta işte, hali doktorlarga mo'jizaviy ko'ringandek kor, qobiliyatlari bor bo'lgan ekan tinmasdan ko'payavergan ana o'shanda keyin shu ayol o'zi o'lib ketgan bo'lsa ham uni kletkalarini asosida rakni davolagan harakat qilishgan hela deyilar ekan qisqacha mm -hmm, mm -hmm. henritta lak hela o'shani asosida hozir o'sha rakni ham davolaganga harakat qilishadi vich va hokazo u demak ana shu paytdan boshlangana hela yo'q bu aytgancha sitxatra mukirjini melody of all царица всех заболеваний degan kitobi bor o'sha yerda rakni tarixi в досконально yozib chiqilgan rakni davolash xeladan oje rak nimaligini tushunishni boshlashgan а так e, ha qanaqadir o'sma ekan buni davolash kerak buni nima qilamiz deb boshida juda empirik kelishgan bu nechinchi yillarda boshidagimi yo'q aytyapman misr misr davridan уеboshlangan yigirmanchi asr o'n to'qqizinchi asr oxirida yigirmanchi asr boshlarida <sizlik> halstet bu o'sha onkojarrohlikni otasi halstet operatsiya qilib o'sha o'smani olib tashlashni boshlagan va umuman olib qarasak amerikalik olim o'sha paytdan rakni davolash boshlangan deyilsa bo'ladi halstet nima qilgan o'sha o'smani aytaylik u sut bezida juda konsentratsiyasini oshirganda ya'ni boshida sut bezini o'zini olib tashlagan sut bezini ko'krakni hmm. o'zini olib tashlasa yarmi trik qolgan yarmida yana u yerdan qayta o'sib chiqqan ha demak operatsiya объемиni operatsiya ko'lamini oshirish kerak ekan deb chuqurroq olib tashlash kerak <laughs> demak chuqurroq olib tashlash kerak deganda sut bezi bilan ko'krak muskulini olib tashlagan unda ham natijalar ozginaga oshgan ha demak kichkina ko'krak mushagini ham olib tashlash kerak sut bezi kichkina ko'krak mushagini olib tashlagan ozginaga oshganu yana qaytalanavergan boshqa joyda paydo bo'lgan yana demak yana ham katta oxir oqibat oxir oqibat barmoq olgan yo'q deyarli oxir oqibat u sut bezi o'sha tomon aytaylik o'ng sut bezi bo'lsa sut bezi o'sha ko'krak mushaklari qovurg'a qo'l omrov uh, suyagi hammasini kompleks qilib olib tashlaganda ham qaytadan o'rganib hmm. uh, yetmish foizga chiqara olmagan uh, yashovchanlik tuzalib hmm. uh, ketishini hmm. o'shandan keyin ge, uh, bechora geroinga ruju qo'yib o'ziga kirib ketib o'lganu н no, u o'sha paytda bilishmagan nimaga bunaqa bo'lyapti qayerdan kelib chiqadini bilmaganu to'pa kesib olib tashlayvergan kesib olib tashlayvergan mm -hmm. xeladan keyin ha demak bular to'xtamaydi ekan bo'linishda bularga ja ko'p narsa kerak emas ekan deyilganda o'ttizinchi yillarda undan keyin bunga nimani ta'sir qildirsa bo'ladi degan va dana farber birinchi bo'lib o'sha ipritda davolab ko'rgan juda mm har -hmm. xil metodlarni qilayotganda juda tasodifiy o'sha iprit tushib qolgan iprit a iprit rakni o'ldiradi ekan deyilganda o'shanda de ximiyo terapiyaga asos solingan mm haligi -hmm. menga ximiya qilishadi mm -hmm, mm -hmm. u ıı, rak kletkalarini nima deydi нагрузка qilib yashovchanligini pasaytiradi adashmasam ha химя терапиya ximio terapiya o'zi nima ximiyo terapiya bu zahar mm -hmm. zaharni oladida anovi gangserlarimizga qo'yingda zaхарteam tepagaam voy voy vo shunchalik chuqurlashmoqchimidim men voy yo' yo yo q bularni qo'ymang yengilroq gaplashaylik mana nima qilinadi захар beriladida aytaylik zahar demaylik udar deylik udar beriladi menga bitta udar bersa men скорее всего yaxshilab bir razgon <imitation> bilan <imitation> siz удар bersangiz yiqilaman <imitation> balkim shundan <imitation> ketarman lekin turib keyin yashab ketaveraman mana bu gangster bu to'rt yosh xolos u hali tug'ilmagan bir naviki yo'q bir qochishni bilmaydi jag'ini yashirishni bilmaydi bunga udar bersangiz bu уже сразу o'lib ketadi химия терапиyani eng asosiy mexanizmi shunaqa ya'ni zaharni butun organizmga beramiz va ximiyadan keyin yomon qayt qildim qusdim ko'nglim aynadi sochim to'kilib ketdi uh -huh. e, undan mana bu normal hujayra ha zarar ko'radi lekin yashashni davom ettiradi e, bular Aa, chundum, demak normalniy hujayralar butun umr нормалni yashashni kurashishni o'rgangani uchun ular zahar bergandan keyin tirik qoladi ya'ni o'zini tiklab oladi sal sal o'tib <laughs> <laughs> saraton hujayralari esa anaqa bezdelnik bo'lgani uchun bitta udardan keyin е chidolmaydi o'lib ketadi darrov <laughs> <laughs> ko'pchiligka <laughs> <laughs> o'lib ketadi nega ba'zi paytlarda ximiyo terapiya yordam bermaydi Uh, hammasi ham o'lmaydi hmm. ya'ni mana бездельникr odatda uh, shunaqa effekt birinchi химиyadan keyin bo'ladi бездельник hmm. to'qson uh, foizi o'lib ketadi hmm. uh, keyin бездельникarni hmm. yani ichida естественный отбor boshlanadi haligi eng chalajon uh, бездельник o'lib ketadi uh, tiriklari qolaveradida keyingi qiladigan химyangizga ularni sezuvchanligi kamayib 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 boraveradi spratorta respirator taib oadi udaringizga nima как blok qo'yishni o'rganadi bo'shanaqa mexanizmlar paydo bo'ladi u hujayralar o'zi mana davolashni bir nechta usullari borku облучение bor radiatsiya to'g'rimi ha shu saraton kletkalar hujayralarni radiatsiya qilinadi ud bilan o'lib ketish kerak kesib tashlash bor ximiyoterapiya bor target terapiya bor target terapiya u nima ekan target terapiya aytaylik y baribir chuqurlashmasak bo'lmaydi ha bo'ldi bo'ldi qaytingda qaytingda yo'q oddiyroq tushuntirib beraman shu aytaylik ha mana shu yerga qo'ysak ham bo'laveradi ha mana shu yerga qo'yaylik juda yaxshi target terapiya bu target inglizchadan o'sha nishon men bu narsani birinchi marta a yana ham pastroqqa tushiramiz birinchi marta yana ham birinchi marta ikki ming beshinchi yilda eshitganman dadamdan yangi terapiya turi chiqibdi targitnay terapiya degan va u o'sha faqat hujayrani o'ziga ta'sir qiladi ekan degan degan tushunchani berdi ikki ming beshinchi yil target terapiya nima qiladi uch xil yo'l bilan ta'sir qiladi birinchisi bloklaydi aytaylik trastuzumab degan preparatimiz bor birinchi ishlab chiqarilgan preparatlardan biri map liniya bo'yicha map это monoklonal antitanalar mono, anti, antibodies o'sha ular nima qiladi her два degan retseptor bor unaqa turadida her два ten ikki biz o'zbekchasiga ger два deyish kerak lekin her двакут хер два her два retseptori turadida o'sha tras tuzma her дваni bloklaydi her дваni bloklasa o'sish uchun signalni ani gangsterlar kattadan olish kerak ai amaksidan olish kerak amakisi давай bo'lin deydigan nimani o'sha her va retseptor orqali beradi ya'ni her dva retseptor telegram bo'lsa uni ustiga trast qo'nadida uni блокировка qiladi telegram blok bo'lgandan keyin uh -huh. e, qachon bo'linaman qachon bo'linaman desa tepadan buyruq yo'q tepadan buyruq yo'q deb turib keyin o'lib ketadi uh -huh. bu birinchisi ikkinchisi etо nimani o'smani o'zini emas o'sha bevat zumap misolida o'smani o'zini emas uni o'suvchi faktorini bloklaydi ya'ni vgf faktori hisoblanadi o'sha qon tomir o'sish faktorini o'smani rakdi o'sish uchun har doim ozuqa kerak ozuqa bo'lishi uchun unga qon tomir kerak ya'ni o'sha бездельник turib olib o'ziga qon tomir qurishadi o'sha qon tomir qurishini bloklaydida ular hamma mexanizmlar bor boshliq aytyapti ko'payaver men javob men turibman bu yerda deydiyu lekin yegani ovqati yo'q o'shi hisobiga butun tanadagi organizm organizmdagi hamma narsaga emas faqat o'sha o'sish faktorlariga ta'sir qiladi проviiyni короче ha <boundaries> <si> ha uchinchisi aytaylik qaysidir chek pointni bloklaydi anavi aytdimku chekpointlar bor to'rtta joyda deb turib o'sha chek pointlarga keltiradigan qaysidir nimalar bor mutatsiyalar bor aytaylik pebraizu degan preparat o'sha nimani mek mutatsiya bo'lsa mek genini bloklaydida o'shani hisobiga anavi bo'lin degan signal kelmay qoladi 'shuni hisobiga bu ham o'sha telegram bloklaydi ekan ha telegramni bloklaydiyu faqat vpn orqali emas полностью internetni o'chirib qo'yish orqali bloklash metodlari ko'pu yoki hnarli svetni o'chirib qo'yadi tushunarli o'zi mana odamlar davolanishni boshlasada mana shu to'rtta metoddan to'rtta usuldan eng efфективы yana bitta metod bor ha yana eng oxirgisi innovativ metod endi boshlandi вот hmm. вот o'zbekistonga uh, olib kirmoqchimiz mm hozir -hmm. gaplashyapmiz janubiy koreya bilan singapur bilan uh, bu immunoterapiya ya'ni immunitetni oshirish immunitet yaxshiroq kurashadi tushundimi to'g'ris ha, ha, ha umumiy konsepsiya shunaqa lekin qanaqa uh, immunitetda t hujayralar bor t hujayralar bu asosan uh, immunitetni nimasiga как um, pamyat xotia immunitet xotirasiga javobgar hisoblanadi ya'ni manavi gangster bu gangster bu o'zimiznikilar emas mm. deb o'sha t kletka uni keling iiv organi xodimi deylik osonroq nima desak bo'ladi militsioner uh -huh. politsiya

chuqur yuqori texnologik metodlar bilan t hujayraga uh, trening o'tkazadi hmm. mana manavi uh, gangster sizlarniki emas von uh, bu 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 von bu dushman deydida de, endi borib hammasiga aytinglar o'zlaringni uh, mamlakatlaringda deb qayta qoniga kirgizadi kirgizgandan keyin u uh, timusga keladida o'zinikilarga uh, trening o'tadi hurmatli politsiyachilar mana bular bizni dushmanimiz ekan qoyinlar uh -huh. bu qoyinlar bularni jasliqa tiqish kerak atakа qilish kerak deyiladida de, uh -huh. shu bilan ularni olarde... organizm uh -huh. singapurga aylanadi shu bilan organizm singapurga aylanadi вот mm -hmm. e, mm -hmm. mana shu to'rtinchi metod davolash usuli hisoblanadi mm -hmm. qaysi biri qaysi biri natijalari bir nati bir eng yuqori davolanishi kim tomonidan to qarayapmiz davlat tomonidanmi odam tomonidanmi mana odam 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 mana saraton kasalligi chalindi davolanish usullari bir nechta masalan doktorlar ham har xil usullarni aytayotgan bo'lsa siz mutaxassis sifatida qaysi birini protokollar bor protokollar protokoli есть чтобы их соблюдать deydiyu ya'ni birinchi metod bilan davolasak man aytaylik odatda keling o'zim yaxshiroq bilgan yo'nalishni olaylik ichak saratonida e sendvich metod bor bu demak birinchi химиyя qilasiz keyin operatsiya qilasiz keyin nur berasiz keyin ximiya qilasiz ya'ni davolashni bir biriga sendvich sendvich senvich sendvich qilib qo'yasiz shu metodni qilinsa beshtadan to'rttasi tuzalib ketadi bu bizda ham statistika shunaqa butun dunyoda ham o'rtacha sakson foiz ikkinchi uchinchi bosqichdagi e, ichak saratoni tuzalib ketadi <coughs> birinchi bosqichda to'qson besh foiz shuning uchun haligi birinchi ximya terapiya qilmasdan turib сразу immunoterapiya qilish bu qishloqchasiga aytganda невыгодно вообще не выgодно shuning uchun hammasi samarali faqat qachon qayerda qilishni bilish kerak и bizanikilar o'zbeklar o'zingiz aytib bergandinizku kasal bo'lib bo'lgandan keyin kelishadi u doktorlarga hamma narsa qilganni ruxsat berishadi man chunki eslab qoldim bitta narsani mana saraton kasalligi genetika bo'yicha ham ya'ni qarindoshlar orqali o'tishi mumkin ekanku juda kam hollarda lekin ha o'shanaqa holatlarni aniqlab olish uchun oldindan analiz qilib yurish kerak o'zini onkologga borib turish kerak tekshirib turish kerak o'zini to'g'rimi odam anjelina joli mana shu onasi va buvisi rakdan saraton kasalligidan o'lgani uchun o'zini tekshirtirgan ekanda ikkala ko'kragida ham o'sha nima potensial sekin sekin ko'rishni boshlashgani uchun ikkalavini ham kesib tashlagan ekan ha bu braka mutatsiyasi deyiladi braka mutatsiyasi anavi ko'p genlarda aytdimku o'sha o'sha genlarni birida mutatsiya bo'ladi u o'sha mutatsiyasi bor odamlarda sut bezi oshqozon ichak va ginekologik saratonlarda bo'lish ehtimoli qolganlarga nisbatan ko'proq keyin agar uchta avlodda rak bo'ladigan bo'lsa to'rtinchi avlodda ham rak bo'lish ehtimoli juda ham katta shuni hisobiga u ikki tomonlama mastaktai tashlagan hozir mana shuncha narsani aytdingiz рительlarimiz yo'q yo'q shuncha narsani aytdingiz зрителlarimiz baribir voy anjelina jo joli esib tashagan ekanda deb o'ylab o'tirishati hali ham bilaman bilaman shu narsa bo'lganli o'zimizdachi mana siz shu mutaxassischilik darajasiga borguningizcha bu bu yerda o'qimagan bo'lsangiz kerak yo'q men andijon davlat tibbiyot institutini bitirganman bakalavrda ham magistrda ham lekin umumiy olib qarasak mana yetti yil ishlayapman plyus o'n yil o'n yetti yil ichida uch yil chet elda bo'lganman bir marta bir yil bir marta uch oy ikki oy eng kichkina paездkam uch kun chet elda bo'lib ha juda ko'p vaqt chet eldaa ya'ni malaka oshirgansiz malaka oshirganman ha hozir o'zi mana onkologlarni o'stirish mutaxassis qilish bo'yicha holat qalay o'zbekistonda yo <yö>, yolg'on gapirishim kerak yo <yö>, jim turishim kerak yo rostini gapirishim kerak yo jim turishim kerak a rostini gapiraman xohlaganchalik emas men xohlaganchalik emas bizni o'quv dasturlarimiz o'quv rejalarimiz o'sha control s control v yildan yilga bir xil narsa tashlab ketiadi shuning uchun где то bir ikki minginchi yillarda qotib mm qolganmiz -hmm. mana hozir eshitguvdim universitetlarda mana bunaqa holat bo'ladiku qizlarni o'qishga uh, tibbiyot o'qishlariga uh, olib kirib qo'yishadida shu doktor bo'lsin deb o'qisin deb olib kirib qo'yishadida aslida hammamiz bilamiz mutaxassislar haqiqiy mutaxassislar juda yam kam bo'lib chiqadi uh, yomon o'qishadi yomon o'qitishadi yoki hozir uh, bilishim bo'yicha universitetlarda ya'ni tibbiyot yo'nalishi bo'yicha universitetlarda kirish oson bo'ladi lekin bitirish qiyin bo'lar ekan ya'ni uh, mana birinchi bilishim bo'yicha birinchi uchta kursda qanaqadir fundamental bilimlarni berishadi keyin uchinchi to'rtinchi kursda klinik bilimlar klinik bilimlar beriladi ana shu uchinchi kursda klinik bilimlar bo'yicha va fundamental bilimlar bo'yicha alohida alohida ekzamen o'tkazilar ekan shu deb institutga kirish oson bo'ladi lekin bitirib ketish qiyin bo'lishi kerak ekan endi ha vazir yaqinda aytdilar tibbiyotda super kontraktni yo'qotamiz va o'sha uchinchi kursdan keyin imtihon qilamiz va oltinchi kursdan keyin imtihon qilamiz degan initsiativa bilan chiqdi bu yaxshiyu lekin u imtihon shundoq ham bor o'sha biz o'qigan paytda ham patanda topshirsang uchrash uchrashuvga chiqsa ham bo'ladi patan ta patologik anatomiya xullas uchinchi kursda shunaqangi darslar borki gistologiya patologik anatomiya patologik fiziologiya ya'ni aytaylik nimaga rak kelib chiqadi yoki yurak infarkti qayerdan kelib chiqadi qaysi mexanizmlar shu narsalarni o'rgatadigan fundamental fundamental darslar bo'ladi mm -hmm. a, bularda o'qish juda qiyin biz shunaqangi bo'lar bo'lardiki mana uch kishi yashardik artyom zafar men kitob bilan uxlab ertalab kitob bilan turib borib yana kitob bilan shunaqa hayot tarzi bo'lardi uchinchi kursgacha hamma yoqda zo'r o'qib bilib olsangiz imtihon qiyin emas zo'r o'qib bilmasangiz bu endi topshirib bo'lmaydio'l topshiris jahannam ya'ni bu bor narsa edi agarda universitetda saraton hujayralari bo'lmasa agarda mana shu muammo muammo biz har xil imtihonlar qo'yishimizda emas muammo o'sha imtihonlar qanday ishlashida ya'ni bilimi bo'lmasa o'tkazmaslik kerak o'sha prinsipdan kim telefon qilsa ham kim iltimos qilsa ham o'sha prinsipdan qaytmaslikkerak mana shu eng katta narsa va super kontraktmi marhamat e, ming kishi kirsin o'n minglab kirsin lekin faqat bilimlisi bitira olsin men bu meni shaxsiy fikrim kirishni cheklash kerak emas siz aytgandek balkim o'sha o'qib ko'nikma olib bitirishni ka o'zi qayerda o'qitishadi bizda hozir onkologiya yo'nalishi bo'yicha onkologiya yo'nalishi bo'yicha har bitta tibbiyot institutida o'sha nima bor kafedra bor onkologiya kafedrasi o'sha yerda o'qitishadi bundan tashqari onkologiya markazi o'zi klinik ordinaturani o'qitadi keyingi yildan yangi binoga biz yangicha o'qish bilan kirmoqchimiz o'sha onkologiyani direktori tilla shayx boshchiligida hozir koreys mutaxassislari bilan va hindistonlik mutaxassislar bilan shunaqangi o'quv mexanizmini yo'lga qo'ymoqchimizki biz o'sha onkologiya akademiyasini yaratmoqchimiz xuddi hmm. o'sha o'qish davomida o'sha chet elda nimani ko'rgan bo'lsam o'sha narsani mana shu yerda tadbiq qilmoqchiman ya'ni qarang biz bizni hozirgi o'quv programmalarimiz plyus minus mana bu yerda voy voy tushunyapsizmi bundan keyin qarang qancha preparat chiqqan har bitta preparatni ishlatish ishlatish mexanizmi har xil aytaylik aytaylik anlatini Mm -hmm. anlatini o'sha vgf o'sha tomirlar o'suvchi nimasi geni buzilgan bo'lsa melanomada o'sha genni mutatsiyasi aniqlangan taqdirda ma'lum bir dozirovkalarda ishlatilishi mm -hmm. kerak buni bilish uchun rak qanday kelib chiqqanini bilish kerak tushunyapsizmi mm -hmm. hammasi bir biriga shunaqangi bog'liqki bu narsani mana bu mana shu yerdan bu yerga skachok qilish uchun butunlay boshqacha tizim kerak dasturchilikdagi narsa ekanda bu ham kasallik masalan dasturchilikda ham standartlar tizimlar programmalar rivojlanib ketadi agarda tilni там dasturchilik tilini sekin rivojlanib yangi programmalar qanaqa ishlashini o'rganib turmasangiz mm -hmm. shu eski yechimlarni yecha olasiz yangi yechimlarni yangichasigi yech ola olmas ekansiz to'g'rimi xuddi shu xuddi shu mana o'sha yangi akademiyada darslar ingliz tilida o'tiladi chet elliklar kelib leksiyalar o'qiydi va o'qish azob bo'ladi hmm. o'qish реально azob bo'ladi chindan haligi alay, chin dildan haligi borku nima bo'lsa ham doktor bo'lsinlar o'zi to'kilib qolib ketadi ingliz tilini bilib ularni yarim yili koreyada bo'ladi koreyada va hindistonda yarim yil o'sha yerda o'qib qaytib kelishadida shundan keyingina e, bizda o'sha kompetent kadrlar ko'payishni boshlaydi boshida aytdingizku amerikada yuz ming kishidan to'rt yuzta odam bizada yuz ming kishidan yetmish to'qqizta odam и e, ana o'shanda taxminan aytib ko'rdimku balki chunki amerikada ana shu saraton kasalligini aniqlashtexnologiyalari texnologiyalari rivojlanganroq bo'lganidir deb so'radim bizada o'zi mana shu texnologiya qanday rivojlangan yaxshi emas to'g'risi mm -hmm. yaxshi emas lekin bizda vaziyatdan chiqish bo'yicha bizdan yaxshilari yo'q mm -hmm. um, Biz skrining deyilarmidi oldin maqtanib olsak sut bezi bo'yicha bizga butun o'zbekistonga yigirma oltita mobilniy mammograf va va o'n to'rtta statsionar tamograf olindi <laughs> nima qiladi qachon <laughs> dedingiz bu bu yil ikki ming yigirma ikkidan butun o'zbekiston bo'yicha skrining boshlandi buxoroda ikki ming o'n to'qqizdan boshlangan pilot skrining ya'ni o'sha avtobus butun o'zbekiston bo'yicha o'sha butun viloyat bo'yicha yuradida oldindan ro'yxatlar tayyorlab qo'yiladi aytaylik qirq besh oltmish besh yoshdagi ayollar o'sha списok bo'yicha ular kelib sut bezini tekshirishadi avtobusda olib yurishadi u texnikani texnikani avtobusda olib yurishadi u internetga ulangan bizda onkologiya markazida referens markaz bor ya'ni u yerda mutaxassislar o'tirib tekshirib bu yaxshi bu yomon bu yaxshi bu yomon bo'lyapti hozirda уjе to'rt yuz mingga yaqin ayolni tekshiruvdan o'tkazdik ikki ming yigirma ikkinchi yildan boshlab oen to'rt yuz ming emas yolg'on gapiryapman hozirda ikki yuz yetmish besh mingga yaqin ayol уже tekshiruvdan o'tdi bu kolossal ko'rsatkich va shuni hisobiga bir yilda bir yilda shuni hisobiga sut bezi saratonni kasallanishi pum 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 o'sib ketdi да ko'pchilik mana shu narsani tushunmaydi statistikani har xilchasiz tushunish mumkin ko'pchilik kasallik ko'payib ketyapti demak sharoitimiz yomonlashib ketyapti deb o'ylashadi aslida prostо aniqlangan kasalliklar kam bo'ladi bu ahmoqgarchilikda men ikki ming o'n oltimi o'n yettinchi yilda endi ismlarni aytmayman maylisda o'tiribmiz там bir mutasaddi odam ko'tardida voy senlarda raк oshib ketibdi yomon ishlayapsan mahalla qayerqa qoryapti degan anaqani berdida tezisni berdi endi o'sha yerdagi onkologiyani glav вrach nima qiladi nima deb o'ylaysiz statistikani kamaytirishni boshlaydi qanday kamroq kamroq te, tekshiradimi yo kamroq yozadi e, kamroq yozadi так qanaqa e, deydi blin men ko'proq kasal topsam uh -huh. demak menga minus bo'ladi ekan uh -huh. demak o'tgan e, yili misol tariqasi o'tgan yili bizda kasallar to'rt yuz yigirma beshta bo'lgan ekan buyilga to'rt yuz yigirma sakkizga tushdi bu yilga to'rt yuz yigirma sakkiz osmondan yozib yuboradi bu normal holatda mm -hmm. ya'ni kasal ko'pligiga mutasaddilarni koyish onkologlarni jazolash kerak emas bunga наоборот xursand bo'lish kerak ko'p aniqlayapsizlar ekan mm -hmm. endi ikkinchisi sut bezidan keyin bachadon bo'yni saratoni впh тестирования bo'yicha o'zbekiston шейка uh, маткиm шейка матки ha o'zbekiston global, global initsiativaga kirgan ya'ni biz har tomondan ketyapmiz birinchisi qizlardi vpch vaksinatsiya qildik endi bu qizlar hali katta bo'lib saraton yoshiga ge yetguncha vaksinatsiya qilinmaganlar bor ularni ham tekshirish kerak hmm. ularni ham davolash kerak anu samarqandda akaparkda o'ynagan qizlarni ham o'shanga olib ketib qolishgan ekanda <laughs> просто <O, o>, aslida <laughs> ra bormi yo'q ularga yaxshilik qilishgan anaqa patsientlar kerak dida просто olib ketib qolishgan o'shanga <laughs> statistikani ko'paytirish <ke> <laughs> uchun yomon o'ylamanglar <olebo. laughs> bu <laughs> va o'sha bachadon bo'ynini hozir ikkinchi stadiyasiga ketyapmiz pilot programmasini Aa, bu biz uchun haqiqiy topilma bo'lgan hmm, koreys kompaniyasi bor serveray degan u sun'iy intellekt ishlatib o'sha saraton bormi yo'qmi aniqlab beradi hmm. bizda eng katta muammo nima aytaylik kalposkopiya deydi o'sha ayollarni qinidan kirib rasmga olib o'shani keyin ko'rib hm, saraton bor yoki yo'qligini juda subyektivda bu baholash endi sun'iy intellekt nima qiladi hozir mana sentyabrdan besh ming kishini pilot tariqasida tekshirib ko'ramiz nima qiladi rasmga oladi serverga yuboradi server uni hozir bularda o'n besh mingta o'n besh mingta rasmi bor bachadon bo'yin o'n besh mingta rasmga solishtiradi solishtirib yetmish to'qqiz foiz bu odamda там saraton bor yo'q yoki aytaylik to'qson besh foiz saraton yo'q bemalol yuraversin bizada qo'llaniladimi u narsa sun'iy intellektli shunga umid u uchun qana texnika kerak katta yo'q unig uchun bitta o'sha iphone kerak xolos yo'q rost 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 shu xolos iphoneda rasmga ololmaysiz tam ekspozitsiyani ushlash qiyin harqali ifonni shaklida kesish kerak bo'ladi kichkina joy shuning uchun u yerda o'sha kiriladi pistoletga o'xshagan kichkina kamera tin otiladi uch minutda javob bo'ladi agar buni biz kiritadigan bo'lsak birinchilardan biri bo'lamiz nima qiyinchilik uni kiritish hech qanaqa o'zini prоцеduralari bor anovi tibbiyot ham ilm fani ilm fan anaqa tavakkalchilikni kechirmaydi shuning uchun birinchi pilot qilib ko'rish kerak mm -hmm. birinchi pilot qilib bo'ldi ya'ni birinchi pilot, mm -hmm. yani, mm -hmm. mm -hmm. pilot bu narsa odam uchun xavflimi xavfsizmi tekshiradi ya'ni bu narsani qilsan o'lib qoladimi o'lib qolmaydimi dorilar ham o'sha birinchi pilot bo'ldi bu <laughs> bundan demak odamlar o'lmaydi ekan bildik ikkinchisi o'sha uh, bu narsa samaradorligi qancha Hı -hı. agar samaradorligi yuqoriligini tasdiqlay uh, olsak uh, bu narsani kiritish o'zbekiston uchun ancha tejamkor bo'ladi a o'zi mana hozir shuni gaplashyapmiz tekshirish bo'yicha o'zbekistonda saraton kasalligiga chalingan odamlar qancha statistika bormi qanaqadir ha ha bor yiliga o'rtacha yigirma besh mingtacha odam saratonga chalinadi a a a umumiy umumiy bir yuz qirq yetti mingta kasal o'zbekistonda o'zbekistonda bor bir yuz qirq yetti mingta mm -hmm. saraton kasalligiga chalingan u mm -hmm. mana hospilar paydo bo'ldiku mm -hmm. ya'nihali uh, paydo bo'lmadi endi bolalar ho'spisi paydo bo'ldi bolalar ho'spisi paydo bo'ldi ya'ni, <manyans> xoospe, da, uh, si <manyans> si yani uh, saraton kasalligi chalingan ammo tuzatib bo'lmaydigan bolalar yashaydigan joy u uh, yerda ularga qarashadi uh, ya'ni masalan oxirgi kunlarini kechirishadi o'sha yerda işte, to'g'rimi shunday <manyans> uh, uh, shu bolalarni hisoblaganda uh -huh. bir yuz qirq yetti mingta odam ha ya'ni bu aniqlanganlari prosta o'zizni mm -hmm. taxmininiz bo'yichachi mana e, boshqa davlatlar bilan solishtirsangizda mm -hmm. aholini necha foizi aslida taxminan chalingan bo'ladi saraton kasalligiga tushundim statistika ilmida mana shunaqa tushuncha judayam anaqa как nima deb tushuntirsam bo'ladi tushundim evristikadan qo'rqyapsiz mubolag'aga juda ko'p subyektiv faktorlardan kelib chiqib xato natija etib tibqo'yan yo'q yo'q unaqa ham emas har yuz ming aholiga yetmish to'qqizta bo'ladigan bo'lsa buni o'sha ko'paytirib в принципе chiqarib olsa bo'ladigan narsa lekin butun aholiga nisbatan shuncha degan narsada tushunarli bunaqa danniyni o'zi yo'q chunki bizda hali hamma kasalni registri yo'q mana bolalar uchun хоспис paydo bo'ldi ya'ni tuzalib уже tuz, tuzalmaydigan bolalarni ho'spis ularga yaxshi qarashadi bu davlat tarafidan tashkillashtirilganmi uchta tomon tashkillashtirdi buni mm -hmm. uh, initsiator biz ya'ni davlat undan uh, tashqari ezgu amal fondi mm -hmm. uh, va uh, isroil elchixonasi va uh, o'sha mashaf izroil elchixonasi uch mm -hmm. kishi tomonidan tashkillashtirildi ya'ni bu yerda davlat endi men davlat tomonidan qatnashdim davlat nima berdi davlat infrastruktura berdi um, kadrlar berdi va bazaviy to'lov berdi mm -hmm. ya'ni uh, aytaylik mana har bitta doktorga necha pul davlatdan to'lov bo'ladigan bo'lsa o'sha pulni berdida isroil tomoni bizga o'qish tashkillashtirib berdi metodologik yordam tashkillashtirib berdi a... ya'ni уже a... nima deydi u kasallik bo'yicha o'qish bo'lmasa kerak bu a... psixologiya bo'yicha bo'lsa kerak nafaqat psixologiya og'riqsizlantirish prinsiplari bor o'sha og'riqsizlantirish prinsiplari bo'yicha psixologiya bo'yicha qanday eng katta paradoks ha gapimni yetkazib olay ezgu amal bo'lsa hozirgacha o'sha aytaylik davlat faqat bemorni o'ziga ovqat bera oladi uni yaqinlariga bularga ovqat bera olmaydi yoki joyda chiroyli оформления qilish yoki endi doktorga bazaviy oylik taxminan ikki yarim million bo'ladigan bo'lsa ularda ish og'irku qo'shimcha stimullash uchun ezgu amal o'sha yuz barobar yuz foiz ba'zilarga yuz ellik ikki yuz foizgacha ustama beradi mana shunday hospiс tashkillashtirilgan oldingi savolingizga qaytib keladigan bo'lsak eng katta paradoks odam rak bilan kasallansa unga rak bilan kasallanganligini aytmaydi kim u doktorlar aytmaydi doktorlar mm, aytmaydi nega bilmayman то есть uh, bilaman mas'uliyatdan qochishading uh, eng oxiri en mas'uliyatdan qochishadi ikkinchisi uh, ya'ni bu siz hozir oddiy holat mana odam o'zini uh, yaxshi his qilmayapti doktorga bordi mm -hmm. anaqa random sifatida tanlab qaysidir <gazdol>, bolnitsaga bordi onkologga oldi bordi testlardan o'tdi и shundan keyin doktor ba'zi bir doktorlar mas'uliyatdan qo'rqqani uchun aytmayapti ba'zilar emas juda ko'pchiligi uh -huh. juda ko'pchiligi birinchisi yaqinlar aytadi iltimos o'ziga aytmang nima bo'ladi xafa bo'lib qoladi tushkunlikka çürk tushib ketadi hmm. deyiladi hmm. end doktorga bu narsa yoqib tushadiyu yomon yangilikni aytmaslik yaxshiku sizda oshqozon osti bezizda ozgina yaracha bo'lgan ekan hmm. sizni o'pkangizda kichkina dog' paydo bo'lib qolgan ekan hmm. sizda mana bu ko'kragingizda ozgina o'simta paydo bo'libdida u o'simta nimaga ozgina ildiz otibdi jigarga lekin biz davolaymiz hammasi yaxshi bo'ladi taxminiy roz davolayotganini aytmaydi yo'q aha yo'q aytmoqchiman onkologiyadaor onkologiyada olib yuradiyu nima qilib sochlar to'kilib ketgan nima qilib yuribsiz desa ha prosta ozgina shamollab qolibman deydid ha shunaqa a soch to'kilib ketgan химия olganda и aytadiki nima bo'ldi desa ha men ozgina shamollab qolibman o'shanga javo olyapman haligi xonadagi katta slonda katta filda fariza ishqilib tinchmikan Ano. <laughs> kim edi u savedushiy şey, anaqa o'zi man bilan birga podkast olib borish kerak <laughs> hozir yaqin to'y bo'ldi, Samarqandni qolib <laughs> ketdi-da o'shanga Tep kal bola o'shanga shu narsani aytdim tinchmikan deyapman o'sha katta fil turadi-da. borligini hamma biladi mm -hmm. kasal ham biladi doktor ham biladi qarindoshlari ham biladi lekin ham hamma hamma ignor qiladi qaramaydi mm -hmm. ignor qiladi mm -hmm. keyin o'ylang bemorga o'zini diagnozini aytmagandan keyin men shamollaganmana nimaga tuzalmayapman mm -hmm. nimaga yaxshi bo'lmayapman nimaga mm hospisga -hmm. keldim mm -hmm. mana shu narsalar shu ko'nikmalarda hospisdagi doktorlarga psixologlarga hammasiga tushuntirib nega aytmaydi nima nimasidan qo'rqadi urib qoladimi bemorlar nima janjal qilib qolishadimi yo'q bu buan ko'pincha holatlarda yo'q tushkunlikka tushadi çu deb qo'rqishadi bu anvi uh, o'tirib qolgan tabuda rak bo'lganini aytma deydigan bu narsani o'zgartirishimiz kerak ya'ni men rak bo'lsam men birinchi o'rinda bilmoqchiman tuzaolmaydigan bo'lsam ham bilmoqchiman ya'ni o'zim rejalashtirib qo'ygan narsalarim bor а menga ham muhim bo'lgan bo'lardi ha там an kimgadir man rda podkast olib o'tirgan bo'lmasdim unga ha biron bir joyda haligi besh litr aroqni o'zim icha olamanmi yo'qmi degan chleni endi taxminanda yoki bo'lmasam там samarqandga borib там bironta joyda ziyorat qilib kelaman yoki men kvartiram bor meni sakkizta farzandim bor unga to'g'ri bo'lib berishim kerak shunaqa narsalar bilan shug'ullangan bo'lardimda yoki e me, men yarim yil ichida o'laman ekan keyin hammaga yaxshi taassurot qoldiray o'zimdan yaxshi nom qoldiray hammani orzu havasi bo'ladiyu bu o'limga ham orzu havas bo'ladida o'sha orzu havaslarni rejalashtirish uchun ham bemorlar bilishi kerak man birinchi marta eshityapman hayronman bitta narsa borda пят статй bizda birinchidan beshinchiga to'g'ri o'tib ketishadida to'g'ri ishlamaydi halgi ikkinchi uchinchi narsalarini aytishmaydi bu ar <laughs> zo'r подсказка bo'd kuberros bo'yicha bironta ma'lumot qabul qilishni beshta stadiyasi bor birinchisi beshta bosqichi bor birinchi bosqich bu demak отрицание yo doktor jinnimisiz menda rak bormi qabul qilmaslik ikkinchisi qabul qilmaslik ikkinchisi gnev achchiqlanish ya'ni ə, siz tomingiz ketib qolibdi nimaga unaqa menda rak bo'lmaydi menda rak bo'lishi mumkin emas uchinchisi savdolashish torg ya'ni doktor yaxshiroq bir tekshirib ko'ring balki rak emasdir balki bir yaradir men boshqa onkologga ham borib tekshirtirib ko'raman to'rtinchisi depressiya vay blin menda rak ekan menda hech kim bu narsani davolay olmaydi men o'lib ketaman bo'ldi bo men jun dunyo to'xtadi beshinchisi пrinyatiе ya'ni qabul qilish ha Qa, menda rak bor ekan endi nima qilaman bizni doktorlarimiz mana shu ikkita stadiyadan qo'rqib uchta stadiyadan qo'rqib qabul qilmaslik jahldorlik jahldorlik va depressiyadan qo'rqib o'sha narsani tushuntirmaydi hmm. ya'ni buni tushuntirish bu tushuntirishda ilmiy asoslangan metodlar bor misol uchun spikes metodi bor o'sha hamma hamma yoqni to'g'ri tushuntirsangiz mana bu birinchi ikkinchi uchinchi bosqich tezroq o'tib ketadida to'rtinchi bosqich beshinchi bosqichga tezda yetib kelasiz ishlatmaymiz agar пяттадиrolini ijrosini ideal holatga ko'rmoqchi bo'lsalar sem реmida человек паук boru birinchi seriyasi o'shanda

Узборно узнана компания Стан Хайда Швоткемпайта, начав бейс стадии, стадия, да? Узем Утши, Джон, Яхш Курс мы на монтаж до хаску версия Чудесные новости, Норман. Прекрасно. Вот поэтому мы и продаем компанию. Что? Да, квест AirSpase после нанесенного ей удара перестраивается, расширяется. Они предложили большую цену за наши акции. Почему я не в курсе? Они не хотят вести борьбу за власть с оппозицией в руководстве. Они требуют, чтобы вы ушли с поста. В течение месяца мы должны получить ваше заявление. Но вы не должны так поступать. Я, я основал эту компанию. Вы знаете, сколько я жертвовал? Макс, прошу. Норман, мы все единодушны. Мы решили объявить о продаже сразу же после праздников. Мне очень жаль. Ты выбыл, Норман. Вот как. hоspiс oxiriga yetib kelyapmiz хоспис mavzusini ozgina tegib o'tmoqchi edim nega aynan bolalardan boshlangan ya'ni boshidan хосписda yana bir marta aytib o'tamiz уже tuzalib bo'lmaydigan bolalar yashashadi ularni ota onasi o'zi olib keladimi u yerga ular ular yo'llanma bo'yicha kelishadi ya'ni onkologlar aytishadi biz bo'ldi tibbiyot tugadi biz hech qanday yordam bera olmaymiz iltimos e, mana bu yerga borsalaring sizlarga zo'r yordam beradi sizlarga tushuntiradi deydida de, hozirgi реallik ular bu yer qanaqa joy ekan deb hospisga kelishadi undan keyin boshidan tushuntiradi sizda rак edi yosh bolaga sizda rak siz buni onkolog qilish kerak lekin hozirgi realliklar shunaqa siz tuzatib bo'lmaydi lekin bu bilan hayot to'xtab qolmadi keling hozir darrov emas birinchi og'rig'ini qoldirish kerak onkologiyani oxirida to'qson foiz odamda og'riq bo'ladi jismoniy og'riq jismoniy og'riq bo'ladi va haligi вызовga kelganimizdagi случайchiли короче bitta odam buyrak raki devorihah shuni aytib bersangiz shuni og'rig'i meni orqamdagi bo'layotgan og'riqdan muhimroq a buni og'riqsizlantirishni noto'g'ri tizimligi berilganda ular bir haftaga uch dona berishadi o'zi reglamentlar bo'yicha hozir tushuntirdi shi misol qilib zo'r zo'r aha o'sha bu fikrni tugatib olaylik keyin og'riq haqidagi fikrni aytamiz super demak o'sha o'tirgizib sizda saraton keling mana shu og'riqni qoldirgandan keyin sizda mana endi keyingi qolgan hayotimizni chiroyli rejalashtiraylik to'qson to'qqiz foiz holatlarda yaxshi qabul qilishadi ya'ni endi aytgan doktorda nima ayb bu faktni konstatatsiya qilib beryapti ko'pchiligi xursand ham bo'lishadi ha men buni bilgan edim lekin menga hech kim aytmagan edi deb mana и og'riq qoldirish mexanizmlari ham bizda o'ta noto'g'rida ya'ni og'riq qoldiruvchini qachon berish kerak um, og'riyotgan paytida вот uh, hammada shunaqa tushuncha bor surunkali og'riq bu meni uh, doktorlik dissertatsiyam uh, iloyim bu yil tugatay uh, o'sha og'riq surunkali og'riq sindrom paytida og'riq uh, qoldiruvchini og'rigan paytda emas vaqtiga qarab berish kerak ya'ni mm -hmm. bizda tizimli berish kerak ya'ni bizda shunaqangi holat bo'lganki mana вызовga chaqirishgan borsak o'sha devorlar tirnalgan tirnalganda qon izlari bor to'rtinchi bosqich buyrak saratoni suyaklarga metastaz chidab bo'lmaydigan og'riq unga statsionardan o'sha poliklinikada morfin berilgan yigirma bitta ampula hozir bu narsa yo'qoldi lekin o'sha paytda me'yor yigirma bitta ampula edi yigirma bitta ampulani tizimli emas faqat og'riganda kechki payt qilinadigan bo'lgan va u o'ylang qiynoqda bu butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotini oltmish to'rt birinchi rezolyutsiyasi bor o'sha og'riq qoldiruvchiga dostup bermaslik bu qiynoqqa tenglashtirilgan ya'ni hospisni nimaga hospis qilinyapti u yerda qanday to'g'ri og'riq og'riq qoldirish o'shani qanday to'g'ri qilish va nima qilsa og'riq bo'lmaydi ya'ni surunkali og'riqni bitta jilovlab olsangiz haligi u nimada anvi yo'q an otlarni qanaqa ot derdi skakunlar bor ha u uh, uh, o'shanaqa skakun ot bir marta jilovlab olsangiz bo'ldi o'sha bir dozada beraversangiz og'riq qaytib chiqmaydi bishyapsizmi bizda hatto mana bu narsa oltmishinchi yillardan chet elda bo'ladigan bo'lsa o'tgan yiligacha таблетированный morfin yo'q edi ya'ni faqat ukolda edi morfin nimaga morfin tabletka hozir tabletka ko'rinishida bor hozir tabletka ko'rinishida bor lekin endi sotib olinyapti endi sotib olinyapti endi muomalaga kiritilyapti nimaga deyilsa e bu narkomaniyaga olib keladiyu jalaquduq u og'riq qoldiruvchi vosita hozirgi narkomanlar seni morfiningni ishlatmaydi тем более bu morfin пролонгированный morfin ya'ni o'sha bundan eforiya omadida odamni ko'ngli ayniydi xolos и undan hozirgi narkomanlar ular sintetik narkotiklarga o'tib ketgan anai tuzlarga o'tib ketgan mm -hmm. tuzli narkomanlar bor mm -hmm. ya'ni mano, bu, marfin, bu, mm -hmm. mana bu bizni morfin bu faqat tibbiyotda ishlatiladi xolos mana shu opioidafobiyani yengib o'tish biz uchun juda azob bo'lyapti qadamlar tashlanmayapti emas tashlanyaptiyu lekin ular shunaqangi kichkina ya'ni faqat hospis doirasida yoki faqat qanaqadir bir individual odamlarni doirasidagina bu narsa ishlayapti to'lig'icha olib qarasak og'riqqa qarshi kurash bizda katastrofik darajada og'riyaptimi demak chidash kerak degan mexanizm hozirgacha ishlayapti bu aqlga sig'maydi no qilib qo'ying yaxshi bo'lib qoladi yoki eng yaxshi ko'rganimiz analgendmiroltta bitta hazil hazil emas kulgili voqea esimga kelib qoldi o'rtog'im bor yaqin o'rtog'im maktabda ham birinchi sinfdan birga o'qiganmizda lekin ikkinchi sinfdan to'qqizinchi sinfgacha турецкий maktabga o'tib ketgan turkiya maktab bo'lardiku o'sha yerda anaqasi med punktda doktor oldig nima bilan bormasangiz ham qanaqa og'riq bilan bormasangiz ham peshonasiga mundoq зеленka qilib qo'ygan ekan deb davay deb qo'yo ekan qorningiz og'riyaptimi oyog'ingiz og'riyoptimi bundo peshonangizga zеленкa qilib ketqizib yuborar ekan как кошмар o'zi analgin germaniyada butun rivojlangan davlatlarda metamizol natriya ta'sir mexanizmi taqiqlangan dori ya'ni u ai lкi tushirib yuboradi immunitetni tushirib yuboradi aks ta'siri immunitetni tushiradi hozir onkologiya unga a boksyorlarni хиmio qilingan immuniteti past uni battar tushirib yuboradida shuning uchun bizda analgen umuman ishlatilmasligi kerak oltin standart morfin endi buni tadbiq qilish uchun hali uzoq ishlashimiz kerak ya'ni tushunyapsizmi men o'sha yoshligimdan haligi tillo sohalar bor misol uchun tarakal onkologiya yoki kolorektal yaqingacha shunda ishlaganman kolorektal onkologiya yoki oshqozonni operatsiya qilish yoki oshqozon osti bezini operatsiya qilish shularda ishlash imkoniyati bor edi lekin mana bunaqa o'ylay odam qiynalib og'risayu men bunaqa narsalar bilan shug'ullansam deb o'zimga singdir olmaganman shuning uchun birinchi bo'lib mana shu pajar og'riq'i bilan shug'ullaniy o'layotgan bemorlarga достоинство bilan bu dunyoni tark etishda sharoitni yaratib beriy keyin bir narsa bo'lar mm -hmm. degan tushuncha bilan shu hospisga qattiq bel bog'ladim va uh, siz sizni qo'shayotgan uh, hissangiz qanaqa hоспisda hospisda endi uh, haligi manmanlik bo'lmaydimi yo'q yo'q ayting <rt Isaiah> boricha uh, butun tizim tizimni boshidan boshidan yaratib kelayotgan siz ha uh, men uh, va mana toshkentda eng uh, zo'r tomoni bizni sog'liqni saqlash ham umuman bizni um, davlatimiz inklyuzivlikdi ochishni boshladi ya'ni bironta narsa qilmoqchi bo'lsa tepadan pastga emas pastdan tepaga qilish imkoniyati paydo bo'ldi va toshkentda hozir yangi hospis qurilyapti bitsa ko'rasizlar shunaqangi no, zo'r usloviyalar bilan zo'r sharoitlar bilan bitirilyaptiki o'sha umrini oxiridagi bemorlarga bu yerga mehmon bu dunyoga mehmon bemorlarga hamma shart sharoitlar yaratilganki o'sha umrini oxirini с достоинством deydiyu o'zbekchasiga qanaqa bo'ladi bilmayman o'sha g'urur bilan tugatishga yo'l qo'yib berishimiz kerak даже gapiradigan gap ham qolmadi bundan keyin og'ir og'ir biz shuning uchun haligi bir tarafdan maqtagisi keladi ikkinchi tarafdan o'zi holatga kirishib ya'ni holatni tushunib anaqa unda конфликтt bo'lib qolyapti qarangigan shifokorlarni o'ylab qo'ringha ha ha anaqa tushunyapsizmi bizda bitta narsa borda hospislarni oldin ochilmasligini asosiy sababi bu narsani tibbiyotni <laughs> kuchsizligi deb o'ylashgan tushunyapsizmi haligi biz onkologik kasallarni davolay olmayapmiz shuning uchun hospis yo'q <laughs> <laughs> xospis hamma yoqda bor amerikada bor nyu yorkni o'zida to'rt yuz yetmish beshta hospis bor to'rt yuz yetmish beshta tushunyapsizmi bitta shaharni o'zida kichkina shaharni o'zida shtatda shtatni o'zida shaharda emas shtatni o'zida to'rt yuz yetmish beshta hoпi bor bu narsa hech ham bizni kuchsizligimizni emas bu bizni gumanligimizni ko'rsatadi ya'ni adekvatli adekvatligimizni ko'rsatadi odamlar baribir o'ladi odamlar baribir nimadandir o'ladi va shu o'lishiga shart sharoit qilib berishimiz bu bizni fundamental burchlarimizdan biri hisoblanadi yeah. nechta bola sig'adi hozir khuazı? hozir zangiatadagi zangiatadagi taskent hospimizga yigirmata koykada yigirmata koyka bir marta ham hali to'liq yigirmatagacha ishlamadik tosh toshkent shahardagi ochiladigan mintaqaviy xospisimizda yetmish koyka bo'ladi a mana bola kelgandan keyin taxminan qancha vaqt o'tkazadi u yerda reglament yo'q ya'ni hосpiс hоспис shunaqangi joyki ko'pchilik o'ylaydiki ho'spisda qariyalar uyi yoki anavi men men hech qachon o'zimni ota onamni o'zimni farzandimni xospisga bermayman deydi ular hospisni ula de vazifasini tushunmaydi hоspisni vazifasi bemorlarni oilasidan olib qo'yish emas hospisni vazifasi bemorlarga oilasi bilan birga shu kasallik bilan qanday yashash qanday og'riq og'riqni qoldirish qanday ularni parvarish qilish qanday psixologik yordam berish va shularni shu ko'nikmalarni o'rgatish hisoblanadi qoida tariqasida o'n kun lekin biz hech qachon cheklanmaymiz chunki nimaga o'n kunda og'rig'ini ham qoldirasiz qanday yashashni ham qanday uxod qilishni qanday qarashni tushuntirasiz va qanday ularga yordam berishni tushuntirasiz o'sha narsani uyda keyin davom ettirsa ya'ni yo'li ho'spisda tugamaydi rt ketishadi yo'q ko'pchilik olib ketadi hamma yo'qda tushunib qilib bo'lgandan keyin mm -hmm. endi an <laughs> statistika bor germaniyada sakson foiz odam uyda o'lishni xohlaydi misol men ham ideal o'limu men ham bir yoshim o'tgandan keyin uyda uxlasama turmasamda lekin real real hayotda sakson foizi shifoxonada o'ladi mm -hmm. shuning uchun hamma albatta o'z uying o'lan to'shaging hamma o'z uyida o'lishni xohlaydi man kamerani oldida o'tib qolsaman bir kuni qariganimda yoniqmi yo'mi shu yonib paytdan salom bu men qayda o'tib qolaman e proktologlar qayda o'ladi to'xtang ginekologlarchi endi bu b haligi man uchun man uchun qanaqadir haligi legendarni o'lib qolgan bo'lardim haligicha ham o'sha paytda kanal olib borgan bo'lsam endi bu haligi mani tasavvur qilish qilishiendi ham bilmadim unday bo'ladi ularda qanaqa orz Sadı sadı. Plaktologla məndeyim. Hey, mamolakla məndə. Va uroloqlardan da çəkməyirəm mana shunda tugata qoling voy rahmat rahmat sizga ham bu hali biza hammaga tushuntiraman mehmonlarimizga hamma olim mutaxassislar bilan biza sigma podkasti birinchi sezonda tanishamiz mm -hmm. ya'ni taкой kirishuv hammani man masalan mana fiziklar kelishadi matematiklar kelishadi doktorlar kelishadi man hammani mavzusiga kirishib olishim uchun ham birinchi tanishib <laughs> tani olishim kerakda keyin ikkinchi sezon boshlanganda hammani boshidan yan chaqiramiz yana, yana boshidan chuqurroq kirishib mavzuga yoki yangi mavzular bo'lsa ularni muhokama qilib uurroq shu anaqa keyingi safar yandi chaqirganimizda baribir chaqiramiz demoqchiman yana keyingi safar yana gaplashadigan narsamiz ko'p lar zo'r ekan так чтоkeyingi bo'ldi anaqa o'zi hidiga tutganmiz tutganmizda anaqa qaysidir reklama bo'larediku якобi nima hidiga tutardiku odamlarni ha rahmat kattakon sizlarga rahmat gaplashib mazza qildim to'g'risi rahmat Хм, а Зорвольда.